Уборка time, ikkinchi qism. Qani, ketdik. Endi ikkinchi qismda oshxonani tozalaymiz. Oshxonada idish judayam ko'p ekan. Shunaqa birinchi раковина ni tagidagi idishlarni bo'shatib oldim. Keyin bu yoqda коробка da bir dunyo idish bor ekan. Ularni bo'shatib, boshqa yangi коробка olib kelib, keraklarni olib qo'yib, keraksizlarni сортировка qilib pastga olib qo'ydim. Keyin bo'lsa gazlarni yuvishni boshladim. Man sekin bunaqa joyda вытяжка ga telefon qistirib qo'yib videolar olsa bo'laverar ekan yoki shkaf ustiga qo'yib idish yuvayotganda olsa ham bo'lar ekan. Maza qilib video olyapman borku. Hozir manda gel bo'lmaganligi uchun, keyin har xil chiriklar ketkazadigan vositalar bo'lmaganligi uchun faqatgina порошок dan foydalanib idishlarni yuvib, gazni ham shunday yuvdim порошок da. Hamma yoqda порошок da tozalab yuvib, issiqqina suvda chayqab idishlarni to'ntardim. Keyin bo'lsa gazni порошок lab o'tib qo'ydim. Shu o'tilganini yuvib tashladim chiroyli qilib. Keyin gazni pildiraqlarini, nimalari, shularni o'rnatib, ustiga setkasini o'rnatdimda, уже bo'ldi. Bu yoqlarni уборка qilishni boshladim. Noto'g'ri o'rnatib qo'ygan ekanman, to'g'irlab qo'ydim. Keyin hamma мусор lar bitta коробка ga soldim, мусор idishga boshqa paket soldimda, keyin bismillah deb коробка ni olib borib tashlab keldim. Мусорка ga emas, uyga qo'yib turdim, koridorga, чтобы keyin tashlayman общий qilib. Hamma мусор lar shipirib olganimdan keyin yugurib borib pollardan olib keldimda, сразу pollarni artib olganimdan keyin bitta дорожка cha topib oldim shkafni ichidan. Shu дорожка chani bu yoqqa soldim gazni oldiga, bu дорожка ni bu yoqqa solib qo'ydim va oshxona toza bo'ldi.